Assalomu alaykum. Bo'ladigan bola boshdan ma'lum deyishadi. Biz bo'ladigan bola deya ta'rif berayotganimiz aqlli va odobli bolalar ham aslida tarbiya mahsuli. Biz bolalarimizning tarbiyasiga ularning kichkinaligida jiddiy e'tibor beramiz-u, biroz ulg'ayganidan so'ng endi katta bo'lib qoldi, o'zini o'zi eplaydi deya nazoratsiz qoldiramiz. Aslida farzandlar tarbiyasi bilan necha yoshgacha jiddiy shug'ullanmoq darkor. Va u necha yoshga yetganda o'zining muammolarini mustaqil ravishda o'zi hal qilishini undan talab qilishimiz kerak. Inson o'zining bugungi sonida aynan mana shu mavzu atrofida suhbatlashamiz. Demak, kutib oling. Madaniyat va ma'rifat telekanalida Inson o'zining tokshousining navbatdagi soni. Avvalambor barchangiz xush kelibsiz. Bugun biz 18-20 yoshli davrning o'ziga xos jihatlari, xususiyatlari haqida gaplashamiz. Mana shu 18 va 20 yoshning o'ziga xos tomonlari nimadan iborat? Nima uchun 18-20 yoshli davr alohida o'rganiladi? Shu bolalar xirurgiyasi bo'yicha uzoq yillik izlanishlarimiz shuni ko'rsatadiki, insonni fiziologik jihatdan, anatomik jihatdan, ruhiy jihatdan, psixologik jihatdan voyaga yetish davrining eng mas'uliyatli davri mana shu aynan 18-20 yoshli davrga to'g'ri keladi. Nega deganda, mana insonda hatto ruhiyatning shakllanishi, insonda hayot hattoki mana shu mizoj ta'limoti bor tibbiyotda, har tababatda. Bu temperament deyiladi. Inson temperamenti qaysi temperamentga mansub ekanligi ham aynan shu yoshga kelib aniq bo'ladi. Ayrim olimlar fikr bildiradiki, demak temperament, ya'ni o'sha mizoj ta'limoti bu tug'ma bo'ladi. Albatta tug'ma bo'ladi, lekin bolalik davrida bu narsani aniqlab bo'lmaydi. Bolalarning hammasi deyarli bir xil bo'ladi. Ularda xarakteridagi o'zgarishlar, asab ruhiy tizimidagi o'zgarishlar, undan keyin 12, 16, 17 yoshgacha borgan paytlarda ham qaysi temperamentga mansubligini aniqlab bo'lmaydi bolalarda. Nega deganda, bu davrda butun vujudda gormonal o'zgarishlar bo'ladi, qizaloqlarda ham, o'g'il bolalarda ham o'smirlik davri bo'lganligi sababli ularda o'rinsiz jizzakillashish, asabiylashish, harakat uyg'unligini buzilishi kabi holatlar bo'ladi. Mana bunday holatlarda ham insonni qaysi temperamentga mansub ekanligini aniqlab bo'lmaydi. Aynan o'sha vujud tagi garmonlar vulqonini me'yoriga kelishi oqibatida mana shu 18 yoshlarga kelib bu narsa paydo bo'ladi va insonni qaysi mizojga, qaysi temperamentga mansub ekanligi aniqlanadi. Bundan tashqari, bu davrni bizlar yana mas'ul deb atashimizga sabab shuki, bugungi kun butun dunyo olimlari yakdir fikr bildiradiki, aynan mana shu 20 yoshga yetgandagina insonda bosh miyani o'lchamlari, bosh miyani ikkita yarim sharlar o'rtasidagi munosib harakat, ya'ni uzviylik, ikkita yarim sharimiz bor, ana shular uzviy holda ishlash kerak. Mana shu uzviylik, miyani o'tkazuvchi yo'llarni o'ziga xos holatlari, undan tashqari yurakni bo'lmachalarini holatlari, yurakni o'lchamini og'irligi, meda o'lchamini, jigar o'lchamini og'irligi, inson qaddi qomatini, ya'ni insonni o'sha bo'yi bastini uzunligi mana shu 20 yoshga kelgandagina o'zini uzil kesil shakliga ega bo'ladi. Ijtimoiy jihatdan oladigan bo'lsak, o'sha 18-20 yoshni men kasb tanlashning boshlanish davri degan bo'lardim. Chunki haqiqatda mana shu umumiy o'rta ta'lim maktablarini yoki kasb-hunar kollejlarini, akademik litseyni tugatayotgan yigitlar 18 yoshda tugatadi. Mana shu davrdan boshlab ular faol tarzda o'zlariga kasb axtaradi yoki kasb tanlash bilinchida bo'ladi. Endi ko'pchilik ijtimoiy soha olimlari 18 yoshni krizis yoshi deb ataydi. Inqiroz. Inqiroz yoshi deydi. Inqiroz yoshi deb atalishini bosh sababi, qarang, bular doimiy tizimli o'qish tizimidan chiqib, ko'pchiligi, masalan, yangi kasb yoki yangi oliygohlarni tanlash oldida bo'ladi-da, ko'pchilik yoshlarimiz ana shunday paytda maslahatlarga muhtojlik sezadi. 18 yoshida ham hali kelajak hayotini bir umuman o'ylab ko'rmaganlar ham bor-da. 18 yoshida ham ikkilanib turganlar bor. Masalan, kimdir 18 yoshida ancha-muncha ishni qilishga ulguradi. Kimlar uchundir hali 18 yoshda ham bir mustaqil fikrining o'zi yo'q. O'sha 18 yoshdagi nimani kasb tanlashga bo'lgan ehtiyojning eng kuchaygan davri 18 yosh bo'ladi-da. O'sha faoliyatga kelgan paytda bo'ladi. Albatta 18 yoshgacha aslida belgilanmaydimi qaysi kasbda ketishi? 18 yoshda kechmasmi endi o'ziga kasb tanlash? Maktab davrida o'sha kasb tanlashga yo'naltirish bor, masalan, psixologlar tomonidan yo'naltiriladi. Albatta u davrda yo'naltirish bo'ladi, ammo lekin mana maktabni tugatgandan keyin bor-ku, tugatgandan keyin bularni
o'zlari o'z xohishlariga ko'ra tanlash boshlanadi-da. Ayniqsa oliygohlarni eshiklarida borib ko'rsangiz, ko'pchilik yoshlarimiz siz aytgandek, qaysi institutga kirsam ekan, qaysini tanlasam ekan degan savol oldida turadi. Siz to'g'ri savol qo'ydingiz. 18 yoshga ham kelib, hali o'zini hayotda bir maqsadini tushunib yetgani yo'q. Demak, biz bundan oldingi davrga qarashimiz kerak bo'ladi. Bizning muqaddas Qur'oni Karim oyatlari va hadislarini o'rgangan ulamolarimiz shunday tavsiya qiladiki, bolani umri hayotga kirib kelguncha 3ta bosqichdan iborat bo'ladi. Go'daklik payti, buni arab tilida sabi deydi. Buni o'sha islom ulamolari 5 yoshgacha belgiladilar. Chunki payg'ambarimizning hadislari borki, "Man kana 'indahu sabiyyun falyatasabba." Kimning go'dagi bo'lsa, u ham go'dak bo'lsin. Ya'ni bolaligim, podsholigim bizning o'zbek tilimizdagi. Bu 5 yoshgacha to'g'ri kelar ekan. Mana shu paytda bolani podshoh maqomiga qo'yib, ota-ona unga mutlaqo, demak, e'tiborda bo'lish kerak. Uning, demak, talablarini labbay deb bajarish kerak. Demak, 5 yoshgacha bola podshoh bo'lsin, ota-ona unga, ya'ni o'sha xizmatkor bo'lsin. Ana endi 5 yoshdan 10 yoshgacha buni bizning o'sha oyatlarda, nimalarda keladi, hadislarda murohiq, o'sha o'spirin yoshiga borayotgan bir vaqt hisoblanar ekan. Bu yoshni endi joy almash vaqti deyiladi. Ya'ni bola sen podshosan, bola xizmatkor. Ya'ni bu joyda o'sha bolaning har bir vaqtini, xatti-harakatlarini ota-ona, demak, kuzatib va ularni o'sha band qilish kerak ekan. Demak, mana shu 10 yoshgacha bolaga, demak, shu munosabatda bo'lingandan keyin 10 yoshdan oshgandan keyin mana endi hozir aytayotgan o'spirin yoshining bir ilk davri boshlanar ekan. Bizni o'sha kitoblarimizda o'shandan keyin namozlar buyuradi, unga o'sha balog'at, ya'ni taklif deyiladi, umumiy vazifalar uning zimmasiga tushadigan davr boshlanadi. 10 yoshdan 15 yoshgacha endi bu bolaga maslahat ma'nosida, demak, tavsiyalar, takliflar berilsin. Agar mana shu 15 yoshigacha taklif va tavsiyalar ma'nosida bola bilan kelisha olsa ota-ona, 15 yoshidan keyin u 15 ta 20 dir mana shu oraliqda unga, demak, to'liq imkoniyat berish, uni o'ziga yordamchi qilib qabul qilish kerak deydi. Demak, o'sha 18-20 yoshni o'sha hozir mutaxassislar aytgandek inson uchun muhim vaqt, lekin mana shu muhim vaqtgacha ota-onalar, tarbiyachilar ularni, demak, o'sha nimaga pillapoyaga olib chiqib qo'yish kerak. Ana shunda, demak, o'sha hozirgi aytilgan muammolar bo'lmaydi. Menimcha 18 yosh endi kasb tanlash uchun nihoyatda kech. To'g'ri. Kech. Rahmat, psixologimiz nima deydilar? Bilasizmi, yuqoridagi fikrlarni umumlashtirib javob bermoqchi edim. Inqiroz davridan boshlamoqchiman. 18 yoshda haqiqatan ham inqiroz davri boshlanadi. Bunga sabab nima? Bunga sabab o'smirlik davridan keyin o'spirinlik keladi. 18 yosh psixologiyada o'spirinlik deb nomlanadi. O'smirlik davrida bajara olmagan, erisha olmagan yutuqlarimiz qoladi yoki anglab yetmagan qanaqadir bir nazariyalarimiz qoladi. Mana shu narsalarning hisobiga inqiroz davri keladi. Voydod. Endi men nima qilaman? Endi men qanday qilaman? Mana kasb tanlash masalasiga keldik yoki o'sha yuqorida aytilgan Aljon akamiz tomonidan temperament masalasi keladigan bo'lsak, maktabga borib taqaladi bu masala. Misol uchun 1,5 mingta bolaga hozir O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra 1,5 mingta bolaga bitta psixolog belgilangan. Maktablarimizda, hozir aslida qonun bo'yicha 450 tagi bitta, adashmasam. Masalan, mana men amaliyotchi psixolog ishlagan holda aytishim mumkin, bir kunda agar men 10 ta odam bilan ishlasam, o'sha kuni kechasi men oyog'im uzilgan holda uxlab yotaman. Masalan, 10 ta odam menga bir kunda yetarli bo'ladi. Bolalar esa u, demak, 5 ta bo'ladi. Men katta odam haqida gapiryapman hozir. Endi preferentatsiya, o'sha kasb tanlash testlari. Kasb tanlash testlari bilasizmi, bolani tushunchasida shunday holat borki, deylik, bola hozir studiyada yuribdi, sizni ko'rdi, "Oh" dedi, "Men ham Nilufar opamga o'xshagim keladi" dedi. Borasizda 5 daqiqadan keyin preferentatsion testni o'tkazsangiz, u bolada jurnalistlikka moyillik yuqori chiqadi. Yoki ertasi kuni zooparkka boradi. Hayvonot olami bilan tanishadi. 5 daqiqadan keyin yoki 1 kundan keyin siz o'sha preferentatsion testni o'tkazing, ular hayvon bilan ishlashga bog'liq bo'lgan, jonivorlar bilan ishlashga bog'liq bo'lgan kasblar. To'ppa to'g'ri. O'shaning uchun preferentatsion testlari dastavval 11 yoshdan boshlanadi-da, 16 yoshga qadar 170 marta o'tkazilish kerak bo'ladi.
18 yoshiga kelib muqim bitta fikrda to'xtashi uchun necha yoshdan necha yoshgacha demak o'sha biz uni motivatsiya qilishimiz kerak. 11 yoshdan 16 yoshgacha proforientatsion test o'tkaziladi. Lekin bolani irsiyati degan tushuncha bor, psixologik irsiyat. Bu meditsina emas, bu aynan psixologik irsiyat degan tushuncha bor hozir kunda. Va psixologik irsiyatga ko'ra bola ona qornida bo'lgan zamonda birinchidan, ikkinchidan tug'ilib bo'lgandan keyin 5 yoshgacha bo'lgan davrda bola nimalarni ko'rdi, nimalarni angladi, qaysi kasblar bilan tanishdi, ana o'shandan kelib chiqib kasb tanlaydi bola. Undan uzoqqa keta olmaydi. Agar ota va onaning xohishi bo'yicha kasb tanlansa-chi? Otaning, onaning xohishi bo'yicha kasb tanlanadigan bo'lsa, odatda bizga ota-onalar ko'p murojaat qilishadi bizning markazga. Bu holatda biz aytamiz, siz bolani yetuk inson, shaxs bo'lishini xohlaysizmi? Yoki sizni ushalmagan armonlaringizni amalga oshirishni xohlaysizmi? Bu yerda men o'ylayman, savolga javob o'rinli bo'ladi shunaqa qilib javob bersak. I temperament masalasida aytib o'tmoqchi edik, temperament to'g'ri o'zgaruvchan bo'ladi. Lekin ona qorindayoq temperament bittasi shakllanadi. To'rtta temperament bor: xolerik, sangvinik, melankolik, flegmatik, to'rt xil bo'ladi. Mana shu to'rtalasidan bittasi ustuvor holatda shakllanib bo'ladi ona qorinda. Lekin hayot tarzi davomida bu vaziyatlardan kelib chiqqan holda o'zgarib turadi. Ana endi kasbga yana bog'lab gapiradigan bo'lsak, bizning kasb tanlashimiz o'sha psixologik irsiyat degan haq narsa haqida gapirdik, bu temperamentga ham bog'liq bo'ladi. Deylik, sangvinik temperamentiga ega bo'lgan bola hech qachon o'tiroq ishda ishlay olmaydi. Chunki temperamentidan nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak, ular quvnoq, xushchaqchaq, yangilikka ochiq insonlar. Bir joyda o'tirib buxgalteriya hisob-kitoblar ular shug'ullana olmaydi. Flegmatiklarni misol uchun, flegmatik temperamentga keladigan bo'lsak, organizatorlikka qo'ya olmaysiz. Chunki ular aksincha o'tirib ishlashni yaxshi ko'rishadi, aql ishlatishni yaxshi ko'rishadi. Demak, 18-20 yosh davrini agar muhokama qiladigan bo'lsak, Burxondinaki, masalan, 18 yoshli 20 yoshli bola endi kichkina bola emas. Endi uni tarbiyalash menimcha sal kechikkan hisoblanamizda, chunki 18 yoshida ham yoki bo'lmasam bolani tarbiyalash mumkinmi? Endi u katta shaxs-ku, uni agar tarbiyalaydigan bo'lsak, o'sha qanday qilib unga tanbih berishimiz kerakki, u shuning tarbiya ekanligini o'zi bilmagan holatda o'ziga singdirsin. To'g'ri, 18 yosh tarbiya uchun juda ham kech. Mana yuqorida aytildi, mutaxassislar o'sha ona qornida. Mana bizda dinimizda 120 kunda ona qornidagi bolaga jon purkalish haqida hadis bor. Demak, bizda o'sha diniy mutaxassislar aytadiki, farzand tarbiyasini 120 kundan boshlash kerak. Ona qorinda yo'q. O'sha ona qorindagi homilaga farzandga ertaga kimni kutayotgan bo'lsa, ota yoki ona, o'shanga qarab, demak, murojaat qilishligi, o'shanga qarab harakat qilishligi kerak. Bu paytda qanday tanbih berish kerak? Ha, mana shu tarbiyalasa bo'ladimi o'zi umuman? Tarbiyalasa bo'ladi. Mana shu paytda ota-ona faraz qilamiz yoki o'sha 18 yoshli bolaning to'g'ridan to'g'ri ustozi agar shu bolaga ta'sir qila olmayotgan bo'lsa, hozir opam aytganlardek, bunda aytadiki, eshittira olmayotgan bo'lsang, eshittira oladiganiga ber. Endi unga uni o'sha 18 yoshgacha kuzatgan ota-onasi yoki ustozi biladi nimalarni yaxshi ko'rishini yoki qaysi jihatdan buni nima qilish mumkin, tarbiyalash mumkin. Uni tarbiyalay oladigan ustoz, murabbiy, ya'ni o'sha o'rnak bir insonni topib berish kerak. Ya'ni yoshlarimiz tilida aytganda avtoritetni. Ha, to'g'ri. Va mana shu paytda o'g'il bolani otasi yoki ustozi ikkisining o'rtasida masxara qilmasin ekan. Hatto 18 yoshga kirgan bolani dadasi yoki ustozi alohida olib kirib do'pposlasa, bola o'sha joydan chiqib otasiga, ustoziga hurmat bilan chiqar ekan. To'g'ri, xatosiga jazo oldi, hatto jazosiga loyiq emas. Lekin uni ikkisini oldida qilmaganligi uchun o'sha otasining, ustozining mana shu do'pposlashini ham o'sha bola nima qilar ekan. Demak, 18 yoshga yetgan o'sha o'g'ildir, qizdir, ularni endi o'sha alohida. Ulamolar aytadiki, demak, o'sha balog'atga yoshga yetgan bolani farzandingdir, shogirdingdir, demak, uni tarbiya qilmoqchi bo'lsang, uni endi qorong'i tomga olib kir, ya'ni bu degani hech kim ko'rmasin degan. O'sha joyda demak tarbiya va tavsiya qilish kerak. Lekin bu joyda endi yuqorida biz nima qildik? Do'pposlash, kuch ishlatish o'tmaydi endi u. Chunki bu narsalarga u chidamli endi. Bu paytda bir shapaloq, ikki shapaloqni yoki to'rtta beshta og'ir so'zlarni ko'tara oladi. Demak, bu paytda uni o'sha alohida olib chiqib, uning ustozini, uning murabbiysini
topib berish kerak. Lekin biz yana urg'u berardikki, 18 yoshda tarbiya bo'lmaydi. Bu endi juda ham oxiri kechikkan va qiyin holat. Osha ona qorindan boshlash kerak. 18 yoshda tarbiyalansa bo'ladi. Mana yoshlar kanalida 2 yil degan ko'rsatuv tayyorlayman. Yosh qamalganlar, aynan osha 17-18 yoshli bolalar o'g'irlik bilan, turli jinoyatlar bilan o'tirgan yoshlarni oldiga borib suhbatlashganimda shunaqa qiyin yo'l bilan tarbiyalanyapti ular. Eng qizig'i ular bilan gaplashganimda xatosini anglayapti va hammasida bitta gap. Agar meni ota-onam osha yoshligimda bular aytganda shu do'pposlaganda edi yoki bir shapaloq urganda edi, men mana shu ishni yomonligini men o'shanda anglagan bo'larmidim deb gapirishyapti. Juda noziklashib ketyapti-da hozirgi yoshlarimiz. E'tibor bersangiz, ko'p masalalarda. Demak, siz tarbiyada o'g'il bolani tarbiyalashda o'sha 1-2 tarsaki urish. Ha, agar mana 2-3 marta gapga kirmadimi, bular aytganday o'sha hech kimga ko'rsatmasdan, chunki agar birovni oldida qilsa, uni haqiqatan nafsoniyatiga tegadi, u har xil nimalarga qo'l urishi mumkin. Lekin haqiqatan hech kimga ko'rsatmagan bir qiziq narsani hozir bo'layotganda esimga tushdi. Qaynatam rahmatli pedagog bo'lganlar, necha yil maktab direktori, zavoch bo'lib ishlaganlar. Bir kuni ishdan kelsam, pastda podvalimiz bor, podvalda degan tovush chiqyapti. Kim aytdim, bir mushuk qamalib qoldi shekilli, shuni qo'yib yubora qolay deb. Bundoq qarasam, qaynatam eng kichkina haligi qaynimni xivich bilan yaxshilab chiroyli jazolayapti. Men ularni xonadonida biron marta qaynatam na og'ir gap aytganini qaynilarimga eshitmaganman. Lekin hech kimga ko'rsatmasdan shu narsani ba'zan qilib turar ekanlar-da. Mana shu bolalar yaxshi bolalar bo'lib o'sdi. Hech endi hayotda hamma har qanday zarba bo'lishi mumkin. Hozir faqat juda chiroyli so'zlar bilan, nimalar bilan tarbiyalash iloji bo'lmay qoldi. Masalan, ota-onalar juda ko'p narsalarni qilib beradi hozirgi yoshlarga. Mashinadan tortib 18 ga to'ldimi, mashinagacha olib beradi. Men mutlaqo qarshiman bunaqa. Men 7 sinfda bolalarimni shunaqa bir sexga ishga qo'yganmanki, o'sha ustozi yoniga haligi partalarni boltini qotiradigan sex edi. Shu ertalabdan kechgacha shunday ishlardi. Keyin bilasizmi, maktabga borib o'sha bolalar partaga chiqsa, sen buni bilasanmi qanaqa qiyin terilishini deb bolalarim aytgan. O'sha payti 300 ming so'm berganida biz bozorga chiqdik. Qani bu nima oladi? Oldin biz chiqqanimizda masalan 70 mingga o'sha paytda krossovka desa arzon kedirdi. Nimaga olib bermayapsizlar deb bizga ma'lumot qilardi. O'sha kuni 300 ming pul bilan chiqdi, 40 ming deyapti krossovkani. Ani sotuvchiga qarab insofing bormi deyapti. 40 ming, men qancha ishlayman 40 mingga deb 7 sinf bolasi bozordagi odam bilan tortishib ketdi, chunki peshona teri bilan. Baribir mehnat eng zo'r tarbiya deb bilaman. Bolalarni hech qachon, mana bir kuni bir safarga bordik, birga sal o'ziga to'q muharririmizni oilasida telefon bo'ldi. Bolasi aytayapti, menga falon pul kerak, juda zarur. Endi juda katta summani so'radi. Birga o'tiruvdik. Falon nimada, falon joyda turibdi, ola qolmish. Keyin men hayron qoldim. Nima uchun buncha pulni berib yubordisam? A, kerak endi, zoriqmasinmish. Men aytdim, nima uchun mehnat qilmasdan u pulni oldi, kechirasiz, nima uchun berib yuborasiz? Baraka topkur. Sen nima qil, hech bo'lmasa uni maktabda bir qandaydir bahosi uchun rag'batlantiring. Siz nima uchun berib yuboryapsiz? Siz shunday ish tutingki dedim. Xo'jayiniz ham, siz ham bir suman pulimiz qolmadi, bolam, endi nima qilsak degan haligi yolg'ondan bo'lsa ham shunday bir holatni bolaga qani bir sinash uchun nima o'ynab beringlar shu rolni dedim. Haqiqatdan kelishib, o'sha bolasiga bizni pulimiz qolmadi, mamlaqa inqirozga uchradik, krizis bo'ldi degan joyda bola qidirishga o'tibdi-da. Qayerda ishlasam ekan, ertaga qanaqa nima qilasiz? Imkoniyat qidira boshladi. Hech bo'lmasa bolangizga shu imkoniyatni bering. Bolangizni yoshligidan maylim, menga o'xshab bir sexga qo'ymasin. Lekin bolaga shunchaki pul berilmasi kerak. Fikrlariga nisbatan fikr bildirmoqchi edim. 2 marta, 3 marta bola farzand gapingizga kirmadi, urib ko'rish kerak deyapsiz. 2 marta, 3 marta gapingizga kirmasa aybsizda. Nega gapingizga kirmayapti? Demak, siz qayerdadir nimandir noto'g'ri qilyapsiz. Men o'ylaymanki, mana dinda ham shunaqa ibrat joyi borki, kaltaklanish bu rag'batlanmagan. Hech qachon kaltaklanish. Siz mana psixolog sifatida kaltaklashni rad etyapsiz, lekin burxonadagi islom shunos sifatida hech kim ko'rmagan joyda ba'zida kaltaklab ham turish kerak deyapti. Hech kim ko'rmagan joyda bolani kaltaklash deganda oddiy bitta misolki, shu urgan kishi bo'lib bir
qo'ling yetkazsa ham masalan uring, lekin jonni og'ritmasdan o'sha siz agar uni qancha ko'p ursangiz shuncha kalta tayoq bo'lib ketadi u bola, bez bo'lib ketadi. Ana endi oqibatda kalta yib katta bo'lgan bola, kalta yib katta bo'lgan bola xuddi mana hozirgi zamonda nimaning hisobiga o'sha jinoyatlar ko'payib ketyapti, vahshiylik kuchayib ketyapti, nimaning hisobiga? Ana shularning hammasini 90% kalta yib katta bo'lgan. Kaltaklang, qo'lingizdagidek qilib, xuddi urgandek qiling, lekin uni juda kam holatda qiladigan bo'lsangiz, bolaga qo'lingizni shunday olib borishingizni o'zi bir qanaqadir dahshatdek tuyuladi. Masalan, o'sha aytdingizki, "Bolam bizda inqiroz bo'ldi", desangiz, bola borib ishlaydi. Bu ham qadriyatga bog'liq. Agar bolaga qadriyat singdirilgan bo'lsa, "Iya, ota-onam meni boqdi-ku, kim men ham endi yordam beraman" deydi, ketadi. Agar bolaga qadriyat singmagan bo'lsa, o'g'irlikka tushib ketadi. O'shaning uchun qadriyatga bog'liq. Urush degan masalan endi juda bo'rttirib yuboryapmiz-da. Urush urush emas. Hozir aytganlardek me'yor. O'sha doimiy urush yoki oldindan uraman deb qo'rqitish emas. Bizda dinimizda nima uchun insonga birinchi Allohdan qo'rqish, ya'ni la ilaha illalloh kalimasini aytish, ya'ni Allohdan qo'rqish tavsiya qilinadi. Chunki faqatgina Allohdan qo'rqish insonga foydali. Boshqa barcha narsalardan qo'rqish insonga zararli ekanligi aytiladi. Bu joyda o'sha do'pposlash deganda o'sha payg'ambarimizning hadislari bor, odob tayog'ini. Bu odob tayog'i o'sha tarbiyada bor narsa. Demak, bu oldindan 3-4 kun oldin ertaga seni, 1 soatdan keyin seni mana bunaqa do'pposlayman emas. O'sha demak, mana o'zi psixologlar o'zlari ham tasdiqlasa kerak, inson ba'zi bir holatlarga tushib qoladi. Uni o'sha zarba bo'lmasa tashqi o'ziga kira olmaydi. Demak, buni ham o'sha oshga tuz kerak bo'lgandek, o'sha o'rnida joyini topib, o'sha bu yerda hamma ota-onaga, hamma murabbiyga urush kaltaklash tavsiya qilinayotgani yo'q. To'g'ri. Va albatta ota-ona va ustoz o'sha uriladigan va urilmaydigan farzand yoki talabani tanlab olish kerak. Bu psixologlarimiz aytgandek, ba'zi bir talabalar bor, bir tarsaki tushursangiz bo'l, tamom u. Insonni ko'sha zarbani eslaveradi. Lekin ba'zilari bor, o'sha o'zlari aytgandek, ko'chani yaxshi ko'radigan, to'polonchiroq yoki serg'ayroq deymizmi? Ularga demak, mana shu uslub kerak bo'ladi. Demak, o'sha 18-20 yoshlik bizlarda yigit-qizlarimizga, ya'ni balog'at yoshiga yetish davri hisoblanadi bu narsa. Ana shu davrda bizlar ularga ma'rifiy tarbiya, falsafiy tarbiya, diniy tarbiya, islomiy tarbiya bilan berish bilan birgalikda tibbiy tarbiya berishni ham eng bir asosiy yo'l sifatida tanlashimiz kerak. Nega? Chunki tibbiyot statistikasiga biz murojaat qilsak, statistikamiz juda ham qayg'uli. Mana bugungi kun umumjahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotiga qaraganda, butun dunyodan olingan statistika 40 yoshga yetgan odamni har ikkitadan bittasida, ya'ni 50-55% qismida bitta yoki ikkita surunkali kasallik bor ekan. 50 yoshga yetish agar baxtiga muyassar bo'lgan bo'lsa, shularda demak, deyarli 70-75% qismida 2 ta, 3 ta yoki undan ortiq surunkali kasalliklar. Nimalar bular? Surunkali mana oshqozon ichak sistemasini yaralari, surunkali bronxitlar, surunkali pielonefritlar, erkaklarda surunkali prostatitlar va hokazolar uchrayaptiki, bu juda ham qayg'uli statistika hisoblanadi. Nima uchun shunday qayg'uli statistikaga egamiz? Chunki aynan bizlar tibbiy tarbiyani aynan o'sha davrlarda to'liq va to'la bolalarimizga bermaganligimizni hisobidan. Yana tibbiyot statistikasiga murojaat qilsak, mana Rossiya tibbiyotidan olingan statistik ma'lumotni keltiraman. Akademik Zaharchenkoni bergan ma'lumotlariga qaraganda, 2018-yilda ma'lumotiga qaraganda, aynan o'sha 18-20 yoshli oralig'ida bolalarimizni, demak, 90%ga yaqin qismi tamaki mahsulotlarini sinab ko'radi. Demak, ularda 60-75%ga yaqin qismi spirtli ichimliklarni sinab ko'radi va deyarli 50%ga yaqin qismi narkotik moddalarni sinab ko'rar ekan. Mana ko'rib turibsizki, juda ham jamiyat uchun zararli bo'lgan, aholi uchun, demografiya uchun zararli bo'lgan eng yomon odatlar aynan sinab ko'rishi o'sha 20 yoshgacha juda katta foiz qismi bolalarimizda tashkil qiladi. Shuning uchun bizlar aynan shu yoshlarda nima uchun bugungi kunda mana davlatimiz miqyosida bu narsaga juda katta e'tibor berilyapti. Mana e'tibor berib qarasangiz, oliygohlarda valiolog yoki kafedralar ochilgan. Bu nima? Bu sog'lom turmush tarzini, demak, targ'ib va tashviq qiladigan kafedralar. Mana shu kafedralar aynan shu yoshga kelgan o'quvchilarimizni, talabalarimizni, demak, sog'lom turmush tarziga targ'ib qilyapti. Bu juda ham katta narsa. Mana shu bolani qo'rqitib tarbiyalash, hozir uraman, hozir qamab qo'yaman yoki shunga o'xshagan narsalar bilan qo'rqitsa, qo'rqgan paytda ham organizm qaysidir bir moddani ishlab chiqaradi deb eshitganman. Mana shu qo'rqitib tarbiyalash oqibatida qo'rqish, qo'rqish, qo'rqish oqibatida
holatida 18-20 yoshda davrda yoki umuman insonda qo'rquv ham qanaqadir kasalliklarni keltirib chiqaradimi, kuchayishiga sabab bo'ladimi va bu qanday kasalliklar? Albatta, bu narsa faqatgina insoniyatga taalluqli emas. Mana shayximiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf janoblarini men bir ma'ruzalarini tinglab qoldim. Ayrim davlatlarda deydi, mollarni o'ldirishdan avval ularni qo'rqitar ekan, olib borib turib, yana bir dunyo molni birdaniga olib kirar ekan qushxonaga, o'sha joyda elektr bilan o'ldirib yoki yuragiga pichoq sanchib o'ldirilar ekan. Mana shuni oqibatida deydi, shayximiz aytadilarki, qonida deydi juda ham zaharli moddalar ko'payib ketib, uni yegan odamlarda juda og'ir bir xastaliklar, mubtaloliklar kelib chiqar ekan deydi. Men shu narsani tibbiyot jihatidan 100% tasdiqlayman, chunki har qanday qo'rquv, har qanday sayojon insonda, organizmida juda ham ko'p zararli moddalarni olib keladi. Bu zararli moddalardan bittasi bu testosteron gormonini o'zgarib ketish yoki aldosteron gormonini yoki adrenalin yoki noradrenalin yoki uni sintetik analoglari bor, mezoton deydi. Mana bu gormonlar hammasi qo'rquv gormonlari, his hayajon gormonlari, xatarli faktorlarni, xatarli omillarni gormonlari hisoblanadi. Mana shu gormonlar nafaqat o'sha hayvon mahsulotlarida paydo bo'ladigan bo'lsa, iste'molda kasalliklarga olib keladi, balki insonda bot vujudga keladigan bo'lsa, bu keyinchalik xafaqon kasalliklarini ko'paytirib yuboradi. Har gal bolada stress bo'ladigan bo'lsa, o'sha qo'rqitiladigan, do'q uriladigan bo'lsa va keyinchalik bularda yurak kasalliklari, bularda demak bosh miya asab ruhiy tizimni buzilishlari, depressiya. Mana nima uchun depressiya haqida butun jahon bong uryapti. Bugungi kunda olimlarimizning statistik ko'rsatkichlariga qaraganda aholimizning 15% qismida o'rinsiz depressiya bor, tushkunlik. Vaqti-vaqti bilan. Lekin ahvol shu tarzda davom etaveradigan bo'lsa, oradan 15 yil o'tib turib, har 4 ta odamdan bittasi o'rinsiz tushkunlikka tushadi degan statistik ma'lumotlar. Shuning uchun bolalarni qo'rqitish yaramaydi, bolalarni do'pposlash ham yaramaydi, lekin hamma narsa me'yorida, bularni o'sha ta'lim tarbiya doirasida, odob doirasida tergab turish ma'qul. Shu 18-20 yoshdagi bolalarning xarakteridagi o'zgarishlar to'g'risida ham gapirishimiz kerak-da. Xarakterda juda katta o'zgarishlar bo'ladi. Bolalar o'zlarini katta his qilib boshlaydi. Qizlar onalariga, o'g'il bolalar otalariga maslahat so'ladigan, biror narsalar fikrlashadigan, kattalardek fikrlaydigan davr boshlanadi. Shuning bilan birgalikda o'zboshimchalik ham boshlanadi. Buni ko'proq tasvirlab berganman, osmondagi bolalar filmi bordi, bilasizmi? Otasining mashinasini ko'rgisi keladi, yoki masalan bir chetlarga chiqib, ma'lum o'rtoqlar bilan pul ishlab ko'rgisi keladi. Chunki ularga ruxsat bor-ku mehnat qilishga, to'g'rimi? Ana shunaqa holatlar ham bo'ladi. Ana shunday holatlarda bularga ota-onalarning va ustozlarning ko'magi ko'proq kerak bo'ladigan davr, o'sha davrda. Ularni to'g'ri boshqarib, to'g'ri yo'lga solib va ularga kelajakdagi maqsadlarini qanday yo'naltirib, uni amalga oshirish metodlari to'g'risida salgina mana shu tajribali odamlar tajribalaridan o'rtoqlashsa, albatta xayrli bo'ladi. Keyin odob, axloq masalasida va ruhiy tarbiya jihatdan ham ularda juda katta ehtiyoj bo'ladi. Bu borada ham men misol uchun tavsiya qilgan bo'lardim, o'zim farzandlarimga shuni tavsiya qilganman. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning Ruhiy tarbiya degan kitobi chiqdi. O'sha kitobda insonni o'zini tushi, jamiyatga kirgandan keyin jamiyatdagi o'rnini topish uchun juda katta maslahatlar berilgan. Ana shunaqangi qo'liga albatta o'sha kitobxonlikka kelamiz, ana shu kitoblarga oshno qilib turishimiz kerak o'sha yoshda ham. Maktabni tugatding, kitobni tashlamas. Maktabni tugatding, endi yana ham qattiqroq kitobni ushladigan o'sha tamoyilga olib kelishimiz kerak tarbiyamiz. Rahmat. Mana biz yuqorida Dildora opam mana pul bilan muomala qilish masalasida bir misol aytdilar-da. Aynan bugun mana shu haqda hozir gapirmoqchi edim. Konfutsiyada shunday so'zlar bor. Bobolari tinim bilmay ishlasa, farzandlar to'qlikda yashaydi, nevaralar tilanchilik qiladi deydi. Eshitgan bo'lsangiz kerak. Nega shunday? Lekin bunda olib qarasak, go'yoki biz hozir mana shu jarayonni boshimizdan o'tkazayotganga o'xshaymiz. Ya'ni biz farzandlarimizga ipidan ignasigacha hamma narsasini badastir qilib beryapmiz. Bu otam, onam borku qilib beradigan deb biz ularda tayyor boqimandalik kayfiyatini yaratyapmiz va bolalarning o'zi keyingi avlodiga nimadir qoldirish haqida bugun o'ylamayapti. Biz mana shundan tashvishga tushishimiz kerakmi yoki yo'qmi? Menda bitta e'tiroz bor o'sha fikrga. Chunki juda ko'p pedagoglar bilan fikrlashganmiz. Bolalarga siz uchun bajarib berayotgan ishlari uchun rag'batlantirish keyin yaxshi oqibatga olib kelmasgan. Bolaligida falon narsani olib kelib ber, senga 10 so'm pul, yoki keyin kattaroq o'rgandan keyin agar falon ishlarni qilib qo'ysang, senga velosiped olib beraman,
keyin falan falan baholarni oltin medalga tugatsang senga mashina beraman deb agar shunaqa tarbiyalansa o'sha holda tarbiyalanganlarning kelajagi yaxshi bo'lmas ekan. Ular korrupsiyaga moyil bo'lar ekan. Undan keyin o'shalarga ma'lum pulni bermasangiz imzo qo'ymas ekan ular. Pulni bermasangiz xizmati uchun to'lov bo'lmasa imzo qo'ymas ekan ular. To'g'ri, nihoyatda to'g'ri fikr. Chunki o'sha bobosi topgan pulni yeb ichib, boylikni tugatib, o'zini farzandiga hech narsa bermasligi ham to'g'ri. Lekin bu qaysidir ma'noda bizning mentalitetimizda boshqacharoq. Mana bir rivoyatni aytib beradigan bo'lsam, bir avliyo odam bo'lgan. Uni xotini ham meni shu darajada hali islomiy tarbiyalar bilan hamma arkonlariga rioya qiladigan oila bo'lgan. Lekin farzand ko'rishganida nimagadir odamlarning meshini teshib ketadigan bola tug'ilgan. Hayron bo'lgan, rosa surishtirgan, qayerda xato qildim, nima sababdan farzandim bunaqa bo'ldi deganda keyin aniqlasa xotinini o'tirg'izib xotini aytadiki, men bir qo'shnining uyiga kirganimda anor turgan ekan. Shu darajada bir homiladorlik payti. Homiladorlik payti anor turgan ekan, hammamiz eshitganmiz. O'sha anorni bundoq teshib, suvini ichib yana joyiga qo'yib qo'ydim. Bizning mentalitetda eng birinchi tarbiya bu halol rizq yedirish. Agar o'shani rahbarlantirasizmi yoki rahbarlantirmaysizmi, siz o'sha bolaga halol rizq yediring. O'sha bola baribir yaxshi bo'ladi. Mana Imom Buxoriyning hayotini ko'rganmiz. Otasi shubhali narsani kiritmagan ekan. Xonadoniga shubhali biron bir narsani hattoki yedirmagan ekan oilasiga. Hozir ko'p oilalardagi muammo aynan mana shu halol rizqni yemasligidan kelib chiqyapti. Mana shu o'g'irlik qilgan bolalar bilan suhbatlashganimda eng qiziq statistika bilasizmi kimlarni bolalari o'tiribdi? Mana shu qamoqxonaga ham borib, o'sha jinoyatchi bolalar bilan gaplashganimda juda ham ko'p oilalar, to'q oilalarning farzandlari o'tiribdi. Bilasizmi, xafa bo'lib ketasiz. Hamma narsasi yetarli. Men birinchi borganimda hayron bo'lgandim, balkim yetishmovchilikdan o'g'irlik qilgandir bo'lar deb hammasini so'rasam, qazo-qazo joylarda ishlaydigan, o'ziga to'q oilalarning farzandlari o'tiribdi. Eng achinarlisi. O'shaning uchun halol rizqda gap ko'p. Meni shu paytgacha o'rgangan narsam o'sha dinimizdan to'g'ridan to'g'ri olib berishimiz kerak. Endi mana bizning dinimizda tarbiya birinchiga qo'yiladi, birinchi darajaga qo'yiladi. Payg'ambarimiz o'z hadislarida aytadilarki, farzandlaringa chiroyli odobdan ko'ra foydaliroq narsa tashlab keta olmaysizlar. Agar farzandlaring tarbiyali bo'lsa, ular go'dak bo'lsa, sen vafot etsang, unga boshini silaydigan ota o'rinda ota bo'ladigan inson topiladi. Faqir bo'lsa, unga sarflaydigan bir xotamtoy topiladi. Va demak, mana shu bilan tarbiya birinchi darajaga chiqarilishi bilan birga ota-ona farzandlariga mol-mulk tashlab ketmasligi kerak degan g'oya ham oldiga surilmaydi. Masalan, o'sha sahobalardan biri Sa'd ibn Abu Waqqas. Bu kishi juda ham boy kishi bo'lganlar. Vafot chog'i yaqin bo'lganda payg'ambarimiz u kishini ziyoratlarga borganda, "Ya Rasululloh, ko'ryapsiz, men dunyodan ketyapman. Va bilasizki, mening mol-dunyom shunchalik ko'p va mening bitta qizim bor. Uning hamma narsasi ta'minlangan. Shuning uchun mol-mulkimni sadaqa qilib yuboraymi? Hammasini demoqchi. Yo'q dedilar payg'ambarimiz. 3dan 2 qismini sadaqa qilib yuboraymi? Yo'q dedilar. Yarmisini sadaqa qilib yubormi? Yo'q. 3dan 1ni sadaqa qilaymi deganlarda, "Ha, 3dan 1ni qilgin. 3dan 1 ham ko'p." deb payg'ambarimiz yig'indoy bitkizlar. Farzandlaringni ta'minlab tashlab ketmoqliging sendan keyin tilamchi qilib tashlab ketmoqligingdan yaxshidir dedilar. Demak, bu joyda Sa'd ibn Abu Waqqas va shu orqali payg'ambarimiz odob, axloq, tarbiyani demak, zamin qilib olib, o'sha tarbiyalangan farzandlarga ota-ona o'z mulkini tashlab ketishligi kerakligi haqida payg'ambarimiz tavsiya berganlar. Yoki Qur'oni Karimda aniq tiniq oyatlar bilan farzand vafot etganda uning mol-mulkiga uning pushtiga mardam bo'lgan farzandlari hatto ota-onasidan ko'ra ko'proq haqli ekanligi aytib qo'yilgan. Demak, inson farzandlarini moddiy ta'minlab ketish kerak. Lekin undan oldin biz yuqorida aytganimizdek, o'sha farzandning tarbiyasiga o'sha ona qorindan demak e'tibor qilib kelgan bo'ladi va so'ng farzandiga o'sha mol-mulkni tashlab ketadi. Albatta, bu ayni muddao bo'ladi. Lekin o'sha ko'r-ko'rona tarbiyasiz opam aytganlardek, mol-mulk so'ralsa, so'ralmasa berilaversa, o'sha yuqorida aytgan o'sha mutafakkirning fikri kelib chiqadi. Biz bu joyda farzandlarimizni ta'minlashimiz kerak
undan oldin tarbiya qilishimiz kerak. Masalan, bir joyda o'qib qoldim, qizingizga ko'p pul bering, lekin o'g'lingizdan imkon qadar o'sha moliyaviy tomondan uni sal kamroq ta'minlang dedi. Nima uchun shunaqa deyilgan? Endi bu faqatgina tavsiya. Bu mutlaqo yuqorida aytganimizdek, hamma o'g'il bolani yo'q qilib qo'yib, qiz bolani to'q qilib qo'yib yaxshi tarbiyalab bo'lmaydi. Ha, chunki doim qizlar to'qchilikda, yigitlar yo'qchilikda o'ssa, bu ham baribir tarbiyaga ta'sir qiladi. O'sha demak, o'sha farzandning bu aytganimizdek, ota-onasi murabbiyi, ustozi uning salohiyatini, qobiliyatini, xarakterini kuzatish kerak. Bunda bizning diniy manbalarimizda xuddi mana shu fikr aytilmagan. Yo'q, bizning diniy manbalarimizda o'g'il bolalarni sal o'sha moddiy jihatdan tejabroq, qiz bolalarni demak farovonroq qilib qo'ying degan narsa yo'q. Balki aksi. Balki o'sha o'g'il bola bilan qiz bolaga demak muomalada bir xil muomala qilishlik kerakligi aytilgan. Masalan, payg'ambarimiz qizlarni yo'qchilik, yigitlarni to'qchilik buzar degan maqol ham to'g'ri emas. Yo'q, narsa bizning dinimizda nima qilinmagan. Chunki o'sha me'yor va adolat farzandlar o'rtasida adolat qilishlik kerakligi aytilgan. Masalan, payg'ambarimiz o'sha bir joyga kelganlarda bir sahobani huzuriga ikkita farzand yugurib keldi. Biri o'g'il bola, biri qiz bola. Hozir aytilgandek, qiz bolasini o'pib, siylab yoniga o'tirib oldi, o'g'lini esa o'tirib qo'ydi. Shunda payg'ambar ikki xil ko'zda ko'rdi. Ha. Shunda payg'ambarlik adolat qilmading dedilar. Mana bu adolatsizlikni endi ulamolar payg'ambar nega tanbeh berdilar desa, shu joyda akaning yoki ukaning o'g'il bolaning o'sha opa yoki singlisiga, demak, o'sha g'arazi, ya'ni unga nisbatan munosabati o'zgarar ekan. Shuning uchun agar qiz bolamiz ko'proq mablag'ga muhtoj bo'lsa ham, unga ko'proq berayotganligini, o'g'liga kamroq berayotganligini bizni olimlar ko'rsatmaslik kerak deydi. Tenglik tarafdoriman. Konfutsiy masalasida pulga pul misolidada, pul tarbiyasi masalasida bolani pul qoldirib ketish yaxshi, lekin undan oldin albatta siz o'sha pulni ishlashni o'rgatishingiz kerak. O'sha yuqorida aytgan qadriyat. O'sha pul ishlashni o'rgatib ketsangiz, pul bilan muomalani o'rgatib ketsangiz, o'shandagina bolaga katta qoldirgan davlating bu yaxshilik bo'lib qoladi. Pul bilan muomala qilishni o'rgatish ham tarbiya. Bolalarni rag'batlantirish masalasida ikki og'iz gapirmoqchi edim. Endi bu insonda albatta o'zini kasb-koridan, o'zini professional jihatidan, turmush tajribasidan, dunyoqarashidan kelib chiqqan narsa deb o'ylayman. Men hamma vaqt bolalarimni rag'batlantirib kelganman. Chunki o'zim rag'batlantirib katta bo'lgan odamman. Men masalan mana maktabni birinchi bo'lib turib oltin medalga bitirganman. Men shu 17 yoshimda oltin medal olgan oltin medalim hozir mana shu yoshimgacha menga o'sha bo'lgan rag'bat hozirgacha meni osmonlarga ko'tarib yuradi. Bu juda ham katta narsa men uchun. Xorijiy mamlakatlarda 13 yoshdan so'ng ota-onalar farzandlarini moddiy ta'minlamay qo'yishadi. Agar bizda ham mana shu narsani tatbiq qilsak, bu qanday buni bo'lishini tasavvur qila olasizlarmi? Yosh katta odamlarga endi ayrim qishloqlarda ish topilmayotgan bir paytda bizni regionimizda bu narsani qo'llab bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki haqiqatan ishsizlik muammosi respublikamizda bor. Va oylik maoshlar ham iste'mol korzinkasi deydi, iste'mol savatchasini xarajatiga to'g'ri kelmaydi. Maoshlar kam. Shuning uchun bu narsani qo'llab bo'lmaydi. Quyidagicha javob bergan bo'lardim. Yevropada men istiqomat qilib faoliyatimni olib borganman psixolog sifatida. 13 yoshdan boshlab bola mustaqil degan fikrda qanaqa bo'ladi? Davlat tomonidan ijtimoiy ta'minot, pul ajratiladi bolaga. 13 yoshigacha ota-ona o'zi oladi o'sha pulni. 13 yoshdan keyin bola o'zi borib oladi. Mana masala qayerda turibdi. Bola o'zini o'zi boqmaydi Yevropada. Bola o'zini o'zi boqish imkoniyati yo'q. Yevropada qonun bor. 21 yoshgacha ishlash huquqidan mahrum bola. 21 yoshigacha bizda 14 yosh qilib qo'yilgan bu narsa. Adashmasam. Shunga ko'ra ularning 13 yosh bolasiga pulni bemalol xarajat qilishga davlat tomonidan ishonib topshirib qo'yiladi. Mana masala qayerda. Bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan holatlar juda ham ko'p va bizni islomiy davlatlardan xulosa chiqarib, hozir Yevropa o'rganyapti kerak bo'lsa. Masalan, o'sha Hillary Clinton kelgan mahal bitta bolaga 7 mahalla qo'ni qo'shni ota-ona degan masalani Amerikada targ'ib qilmoqchi bo'ldi. Lekin qila olmadi. Ularni o'zi mentaliteti qabul qila olmadi. Sen nima ishing bor dedi yon qo'shnisiga. Mani bolam bilan dedi. Lekin bizda masalan bizda ham yo'qolib boryapti. Eng achinarli holat mahallalarda ozgina saqlanib qolgan bo'lishi mumkin. Lekin ko'p qavatli uylarda shu narsa Yevropaning nimasi ta'siri bor. Agar bitta o'zim uchratgan holat
ertalab ishga ketayotsam, bir kichkinagina bolani qo'lidan yetaklab onasi olib ketayotsa, bir amaki kelyapti. Aygin paketi ko'targan, bir qayerdandir ishlab, juda charchab, yupun kiyinib olgan odamga assalomu alaykum dedi haligi bolacha. Nimaga bunga salom beryapsan dedi onasi. Shundoq quloqim bilan eshitib turibman-da. Nimaga deydi bu bunga salom berasan san deb haligi bolani siltab tashadi. Shunaqa yonib ketdim, borib ushlab olib o'sha ayolni. Men aytdim, ertaga dedim, sizni bir tinga olmaydigan bola bo'ladi dedim. Bu odamning aybi nima dedim? Bu mehnat qilib kelayotgandir ehtimol dedim. Asabiylashib, rosa urushib ketganman o'sha ayol bilan. Demak, tarbiya jarayonida faqat bolaning tarbiyasi emas, ota-ona o'zining tarbiyasi ham albatta, albatta, ota-onalarni mana boyagi aytgan gapim. Qaysidir bolangiz o'sha noto'g'ri tarbiya topgan bo'lsa, birinchi navbatda ota-ona o'zi aybdor. Baribir tarbiyada birinchi navbatda mehr ekanda. Sizni mehringizni bola sezib turadi. Sizni qilayotgan hamma amalingizni tomoshabin sifatida kuzatib turadi. Sizga qarab andoza olib, shu bola o'zgarib borar ekanda. Mana 18-20 yoshdagi o'shanga xulosa qiluvchi bir fikr bersam, bu yosh aslida qo'liga pasport olib, keyingi mustaqil hayotga start davri hisoblanadi-da. Ana shu paytda o'sha yoshdagi bolalar resurslarga muhtojlik sezadi. To'g'ri yo'naltirishga bo'lgan maslahatga muhtojlik sezadi. Agar ularni tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan bo'lsa, resurs bilan ta'minlasa hukumatimiz, yoki bo'lmasam ilmiy yo'nalishga ketgan bo'lsa, ularni to'g'ri fanga yoki o'sha institutlarga yo'naltirib olinadigan bo'lsa, ularning keyingi boradigan manzillari, keyingi hayotidagi eng asosiy o'sha qo'yiladigan sarmoya bo'ladi. Shuni e'tiborga olgan holda biz 18-20 yoshdagi farzandlarimizni hech qachon ko'zdan qochirmasligimiz, e'tibordan qoldirmasligimiz kerak. Shu fikr. Rahmat. Endi bir qoida borki, olmoq uchun bermoq kerak. Demak, o'sha 18 yoshar bolalar ota-onaning va qolaversa butun jamiyatning ertangi kuni. Shunday ekan, bulardan biz nimandir kutayotgan bo'lsak, o'sha 18 yoshgacha bo'lgan davrda biz ularga e'tibor bermoqligimiz kerak, ta'lim tarbiya bermoqligimiz kerak, kerakli o'rinda moddiy rag'bat bermoqligimiz kerakki, ana undan keyin biz ulardan talab qilsak bo'ladi. Shuning uchun biz haq olishlik uchun oldin vazifa bajaramiz. Bir oy ishlaymiz, oyda oxirida oylik olamiz. Xuddi shunday farzandlarimiz 18 yoshli bolalar bugun natija beradigan yoshga kelibdimi? O'sha natija beraladigan qilib tarbiyalab qo'yishimiz kerak. 20-25 yosh davri katta hayot sari mustaqil qaror qabul qilish. Bunda muammolar oldida esankirab qolmaslik uchun hissiyotga emas, balki aqlga tayanib ish ko'radigan jiddiy palla. Inson o'zining keyingi sonida biz 20-25 yosh davrining o'ziga xos jihatlarini muhokama qilamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.